Çay okuyoruz mu? Alkanlı. Çay okuyoruz mu? Hocam koyan çay hiç kim gerekmez. Hiç kim okumuyordu. Rustam Akay'ı mı var? Rustam Akay'ı ben getireyim. Rustam Akay. Fakat madem İzir'de yapradı. Bu natural hayatı. Şans. Natural işi kılışı. Hay o aka zakonu sizge yordam verdi. Nima kıldı? Mane nima yordam verdi? Mane nima yordam verdi? Mane hayatımı sindirip taşadı hepsi o. Kanaka sindirdi. Sindirdi. İçi yotkenimi kinoga oladı. Korset adı. O domladan pulla oladı. Şunda o bile. Salam anne. Aleyküm. Çoy uzun es. O kıldı mı? Çıkılı ama. Balinsaga o bariyaman dedi. Mani kereymez balinsa. Şiyam doğru kemaydı. İpirem. Ali git. Kıyan narsaları vabşem. Kuyuna da karı. Hamması. Keçirasız. Maçıydı mı? O ben sizin internetten kursat ozu iş soyak. Ama. Toba kılım. Rusum'a ettim. Rustam dedim. Rustam. Ma 56 getirgen ben. Ma 3'te memlekette yaşayan ben. O da Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Rusya'da. Bunlar çakan bitti. Mane. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Aziz vatandoshlar, Ilgiz akaning gapini o'zingizlar eshitdinglar. Agar kimda-kim qiziqayotgan bo'lsa, masalan pul masalasini oldingi video roligimda ham aytdim. O'zi 2 ta vpuskda faqatgina karta qo'yuvdik. Ko'p voqealar men to'ychaka bilan bog'liq bo'lgan voqeaga ko'p ham pul yordam berilmadi. Pulni qayerga sarflaganimizni hammasini o'zingizlar ko'rgansizlar. Bemalo agar kimga qiziq bo'lsa mana Instagramni ko'rib turibsizlar, Instagram kirib o'tsanglar qancha pul yig'ilganini Instagram qo'yib o'tdim. Lekin mavzu asosiy mavzu bu emas. Asosiy mavzu onaxon mana o'zining turmush o'rtog'ini musofirchilikda shu insult bo'lib olamdan o'tib qiynalib yuborolmayotdi. Bizga chiqishdi, biz video rolik qilib qo'ydik. Juda ko'p insonlar yordam qilishyapti onaxonga. Kattadan katta rahmat deb qolamiz. Shu onaxon bugun morgga borib, kerakli summalarini to'lab keldi. Hozir esa video rolikni ko'ringlar do'stlar. Qo'llangan guncha bu video rolikni qo'llab-quvvatlash va like bosish faqat sizlarga bog'liq do'stlar. Assalomu alaykum musofir yurtda yurgan vatandoshlar. Qilib turgan yordamlaringiz uchun katta rahmat. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Mana bugün morgga bordim, ko'rib keldim. Biron joyinda ko'k nimalar yetishmay yo'q, ko'klari yo'qolib ketibdi. Ekspertizadan xulosasini oldi, javobini. Ostra klinikaya ostanovka serca bo'pti, infarkt va insult bir vaqtda pristup bergan, uyqusida olamdan o'tibdi. Xo'jayinim qon tomirlari yorilib ketgan ekan, o'shanga ko'karib ketgan ekan. Bugun borib ko'rganimda ko'klari yo'qib ketgan ekan. Menga vrachlar aytdiki, 1-2 soatdan keyin o'lganidan keyin yo'qib ketadi u ko'klari dedi. Kimlardir telefon qilib rasmlarini ko'rib menga telefon qilib gapirdi. Tog'ani urib ketgan, osib ketgan, o'ltirib urgan, tepgan deb. Unaqa emas u. Infarkt, insult одновременно bo'lgan davomda uyqusida o'lib qolgan. Shunga rasmlarni tushirdim, mana xulosasini ham olib keldim. Manaki. Meditsinskaya svidetelstvo smerti. Sud ekspertizadan. Mana bu yerda yozilgan ostanovka serca. Manaki ekzumatsiya qog'ozlari, cheklari hammasi. Manaki xo'jayinlar ichmas edi, chekmas edi, hech kimga ozor yo'q inson edi. Ballarimdan mehribon otay. Bir so'm topsa ham, ikki so'm topsa ham ballarimni olib kelib yedirardi.
o'g'limni o'qishga kirgizaman, xudo xohlasa deb o'tirgan edim. Orzularimiz puchqa chiqib ketdi hammasi. Niyatlarimiz katta edi. Aziz vatandoshlarim, agar qo'llaringizdan kelsa yana sal yordam qilsangiz, men duchoq edim. O'zaydimni o'z yurtimga olib ketib toprog'imga ko'p o'z toprog'ini topshirsam. Mana aziz vatandoshlar, onaxonni hamma gaplarini ham o'zingizlar eshitdinglar. Albatta hamma-hammaga rahmat deb qolamiz. Shunchalik yordam beryapsizlar, qo'ldan kelguncha yana yordam beringlar. Onaxonni ham shu oilasi bilan O'zbekistonga tinchgina yuborib yuboramiz. Hammasini atchot qilib, necha pul yig'ilganini va qachon ketishini bundan keyingi videorolikda ko'rsatamiz albatta. Do'stlar, yana bir juda ham yaxshi yangiliklardan bittasi. Juda ham ko'p insonlar Rustamaga aviakassa Moskvada ham bormi yo'q deb so'rashuvdi. Bundan oldingi videoroliklarimda aytib o'tdim. Franshizamni sotaman aviakassamni deb Moskvadan chiqishdi bo'ldi. Krasavchik, molodes bu bolaga. Chunki nima desam, risk qilishyapti. Riskka yarasha aytadiku, sanna harakat Allohdan barakat deb. Mana Rahmonov aviakassasi Moskvani sentrida ochildi. Endi Moskvadagi vatandoshlarimiz bemalol ishonchli va arzon avia chiptalarni borib olsa bo'ladi. Hozir do'stlar ko'rsatmoqchiman, videorolikni ko'ringlar va o'zingizlar xulosa chiqarib, shu Moskva shahridagi yurtdoshlarimiz eng arzon va ishonchli aviakassadan, Rahmonov aviakassasidan borib biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Telefon raqamlari va qaysi metroda joylashganini do'stlar o'zingizlar hozirgi videorolikda ko'rasizlar. Всем привет, друзья! Меня зовут Артур Бунин, и это канал Рустам Рахмонов. Вот и настал день, когда по франшизе мы открыли очередную точку в самом центре столицы, на станции метро «Чистые пруды». Сейчас мы пойдем и проверим, как обстоят у них дела. Это замечательная локация в самом центре столицы. Станция метро «Чистые пруды». Нам необходимо пройти всего лишь 50 метров. Здравствуйте. Здравствуйте. Я от Рустама Рахмонова. Отлично. Как у вас обстоят дела? Отлично. Отсюда. Чухрат, скажи, пожалуйста, чем занимается ваша организация? Торговля авиабилетов. Торговля авиабилетов. А чем вы отличаетесь от других? Ну, цена низкая у нас, по скидке, по акции бывает иногда. Цена отличается со всеми, пока мы работаем от компании, от людей. Там удары и так далее, поэтому мой агент, поэтому цена может быть ниже достаточно. То есть, как я понимаю, у вас очень конкурентоспособные цены и большие скидки. Да, по скидке тоже можно, но цена может сравнить ниже цена, поэтому. Расскажи, пожалуйста, какие у вас цели и планы на эту организацию? Что вы хотите? Наша цель, чтобы добиться на фондовом рынке, продаваться в акции, каждый такой. Кто покупает эту кассу билет, покупали свои акции, имели дельта, имели доход. Итак, друзья, мы не будем долго разговаривать. Рахманов Airways – название нашей организации. И теперь у тебя есть возможность поучаствовать в благотворительности.